To'raqo'rg'on issiqlik elektr stansiyasida o'tkazilgan maxsus laboratoriya tadqiqotlari natijasiga ko'ra elektr energiyasi ishlab chiqarish maqsadida foydalaniladigan suvning sifatini nazorat qilishda qo'llaniluvchi mahalliy kimyoviy reagentni ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. Hozir shu haqda. To'raqo'rg'on issiqlik elektr stansiyasi ushbu manzilni kimyo texi laboratoriyasida olib borilgan izlanishlar o'z so'zini aytdi. Ushbu laboratoriyaga loyiha doirasida olib kelingan mana bu pirbor, ya'ni asbob yordamida suvni 700 xil tarkibi aniqlanadi va suvni tarkibini aniqlash jarayonlariga esa mana bunday reagentlar kerak bo'ladi. Gap shundaki, aynan AQSh va Germaniyadan mana bu asbob bilan birgalikda import qilib kelinayotgan reagentlarsiz suvni sofligiga erishib bo'lmaydi. Tadqiqotchi G'ayrajon Normatovning izlanishlari natijasida demineralangan suvdagi hamda suv bug' tarkibidagi kremniy miqdorini aniqlovchi reagent mahalliylashtirildi. Biz tadqiqotlar natijasida ushbu reagentlari mahalliylashtirdik. Ushbu reagentni kremniy oksidini aniqlash uchun suv tarkibida qo'lladik. Mahalliylashtirish bizga nima olib keladi? Mahalliylashtirish ushbu reagentlari iqtisod qilishga va biz reagentlarimizni arzonlashtirishga olib keladi. Tadqiqot ishlaringiz qachon boshlangan? Tadqiqot ishlari 2019 yildan boshlaganman. Hozir 2022 yanvar oyidan ushbu tadqiqotni amaliyotga joriy etdik va amaliyotda hozir sinov ishlaridan muvaffaqiyatli o'tganligi uchun ishlab chiqarishga joriy qilindi. Qancha mablag' iqtisod qilishga erishdingiz? Bugunga qadar 500 million iqtisod qilindi ushbu reagentlarni mahalliylashtirishimiz orqali. Hozirda ham davom etyapti. Bugungi kunda To'raqo'rg'on issiqlik elektr stansiyasi laboratoriyasida ko'plab yosh olimlar, tadqiqotchilar izlanishlar olib bormoqda. Bu borada ko'plab kimyoviy unsurlarni mahalliylashtirish maqsad qilingan. Reagentlari yo'qligi, tanqisligi, qimmatligi muammo olib keldi. Birinchidan O'zbekiston hududida yo'q. Ikkinchidan vaqt o'tib ketyapti. Biz analizlarni aniqlashimiz kerak. Mana shu tadqiqotlar natijasi juda yaxshi natijalarni berdi. Mana biz hozir kattagina mablag'ni iqtisod qilishga erishdik. Bitta elementni o'zidan hozir yana mana qolgan 4 oy 5 oyda ichida 500 million bo'lmasa ham 400 milliongacha iqtisod qilinadi. Endilikda bosqichma-bosqich reagentlarni to'liq mahalliylashtirish ustida ish boshlandi. Ha, aytgancha, yana bir yaxshi gap bor. To'raqo'rg'on issiqlik elektr stansiyasida quyosh suv isitish panellaridan ham foydalana boshlandi. Bu ham bugungi sharoitda elektr energiyasini tejash va mablag'ni yaxshigina iqtisod qilish imkoni degani.